Assalomu alaykum, men uchun qadri baland qadrdonlarim. Omonat dunyoda omonmisiz, mehribonlarim? Mana yana bugun bir insonning qalbiga bir olam quvonch ulashishga bel bog'ladik. Siz bilan adminka Dinaraxon. Biz faqat olam olam quvonch ulashamiz. Bizdan uzoqlashmang. Tirgakdursiz yurgan yo'limda. Har bir ishga o'rnaksiz, opa. Yaxshi kunda, yomon kunimda menga juda keraksiz, opa. O'zingizni qiling ehtiyot, mening uchun bo'laksiz, opa. Qaddingizni egmasin hayot, menga juda keraksiz, opa. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Zarnigarxon singiljonim bilan bog'landimmi? Ha. Sog' salomatmisiz? Tan joningiz sog'mi? Xayrli kunlar bo'lsin, singiljonim. Sizni bezovta qilib qo'ymadimmi? Yo'q. Tashakkur. Bugungi shodiyona, shukrona kunlaringiz Yaratgan Allohimga ne'mat, payg'ambarimizga chin ummat bo'lgan 23 yosh bahoringiz muborak bo'lsin. Rahmat. Tashakkur. Bugun yo'lingizga gullar poyandoz. Sezib sezmay o'tgan yillar poyandoz. Mehringizga tashna dillar poyandoz. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Ayni daqiqalarda siz bilan Tabriklar o'z loyihasi. Kamina boshlovchingiz Dinaraxon, yaqinlaringizdan juda chiroyli dil izhorlari, tabriknomalar kelgan, singiljonim. Aynan qaysi yaqin insoningiz yo'llagan bo'lishlari mumkin? Kim sizni yurakdan, dildan quvontirmoqchi bo'lgan sirli insonlar kim deb o'ylaysiz? Bir taxmin qilib ko'ringchi. Opachalarim, singillarim ko'p. Ulardan bittasi bo'lsa kerak. Albatta, mashalloh. Aynan qaysi birlaridan ko'proq kutasiz? Ruxshona singlim bo'lsa kerak. Mashalloh, mashalloh, albatta mehriboningiz, jigargo'shangiz, singiljoningiz Ruxshonaxon singlimiz yo'llagan tabriknomalari, dil izhorlari albatta. Albatta bu tabrikka mehribon dadajoningiz Karimjon aka, onajoningiz Feruzaxon opajonlar, Suhrobjon akangiz, Ramzjon akangiz hamda mehribon singillaringiz Rayhonaxon, Gavharoylar qo'shilib qolganlar. Rahmat. Tashakkur. Ozgina qimmatli vaqtingizni olsamda, Ruxshonaxon yo'llagan tabriknomalarni, dil izhorlarini o'qib eshittirsam. Mayli. Tashakkur. Assalomu alaykum, mening mehribonim, sirdoshim, yaqinim, jigarim, oq ko'ngil opajonim. Sizni bugungi shodiyona ummat bo'lgan kuningiz bilan chin dildan muborakbod etaman. Ilohim umringiz uzun bo'lsin. 100 yoshlarni ko'rib yuring. Bizning, oilamizning, oilangizning, hammamizni baxtimizga sog' salomat bo'ling. Pochchajonim bilan birga qo'sha qarib, farzandlarni rohatini rohatda ko'ringlar ilohim. Allohimga ming shukrlar bo'lsinkim, sizdek mehribon insonni opa qilib berganlariga. Onajonimga ham kattakon rahmat, sizdek opa tug'ib berganlariga. Boringizga shukur, opajonim. Sizga hamma hammasi uchun rahmat. Bolalikda o'tgan kunlar uchun, birga o'ynagan o'yinlar uchun, qo'lingizda olib tebratgan beshigim uchun. Men sizni jon jonimdan ortiq yaxshi ko'raman. Mehribonim, opajonim o'zimni. Doimo shunday yosh, latofatli, go'zal bo'lib yuring. Sizni jonidan ortiq yaxshi ko'ruvchi mehribon singiljoningizdan singiljonim she'riynomalar ham kelgan. Ruxsatingiz bilan uni ham o'qib eshittirsam. Mayli, o'quvering. Tashakkur. Opa singil degani jonga jondosh bo'ladi. Qiynalgan hasratlarda yonga yondosh bo'ladi. Yurak to'lib yig'lasangiz, yupatguvchi yaqiningiz butun umr qalbingizga taskin sirdosh bo'ladi. Umringiz so'ngigacha g'amlar eshik qoqmasin, qayg'u hasrat qidirsa uyingizdan topmasin. Ostonangiz hatlab o'tsin mehr ila muhabbat, sizga doim hamroh bo'lsin tengsizlik baxtu omad. Niyat qiling yomg'ir bo'lmasin, orzu qiling armon bo'lmasin. Yangi kunni qarshilang asta, Alloh yo'llaringizga omad bog'lasin. Shirin hayotingiz ma'noga to'lsin, istagan niyatingiz ijobat bo'lsin. Chehrangiz so'nmasin, hamisha kulsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin, deya ajoyib she'riynomalarga ham yakun yasaganlar. Ayni daqiqalarda siz bilan suhbatimiz esdalik maqsadiga yozib olinmoqda, singiljonim. Ularga dil izhorlaringiz, tilaklaringiz bo'lsa yo'llashingiz mumkin. Oz fursatlardan so'ng o'zlari ham eshitadilar. Rahmat tabriklar uchun. Hammalarini yaxshi ko'raman. Borlariga shukur. Mashalloh, mashalloh. Bu albatta quvonch ko'z yoshlari, hammaga ham nasib qilsin shunaqa singillari chiroyli tabriknomalar yo'llash. Rahmat. Tashakkur. Chiroyli tilaklaringiz umringiz davomida o'zingizga ham yo'ldosh bo'lsin. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Doimo shunday mehribon singillarjon, jigarlar ardog'ida bo'lib yuring, singiljonim. Qimmatli vaqtingizni ajratganingiz uchun kattakon rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Allohga omonatsiz, o'zingizni ehtiyot qiling. Hop, rahmat. Tashakkur. Tug'ilgan kuningizni chiroyli o'tkazib oling. Rahmat. Onamdayin dardkashim bor, yarmidirman olamining. Dilim ochsam dilkashim bor, opajonim, opam mening. Siz borki.